assalomu alaykum kanalimiz obunachilari agarda siz kanalda yangi bo'lsangiz подписаться va layk tugmachasini bosib qo'ying demak bugun biz sizlarga oyoq terlashda qo'llaniladigan dori vositalari haqida ma'lumot berib o'tamiz do'stlar ushbu dori vositalarini aytishdan oldin o'zi ko'p terlash fanda nima deb atalishi va uni keltirib chiqaruvchi sabablari haqida ma'lumot berib o'taylik demak normadan ko'p terlashga gipergidroz deb ataladi insonning oyog'ida yigirma mingdan ortiq ter bezlari bo'lib kuniga taxminan 200 ml ter ajratadi endi do'stlar ko'p terlashni keltirib chiqaruvchi sabablar haqida ma'lumot berib o'tamiz birinchisi bu stress hisoblanadi agar siz ko'p asabiylashsangiz yoki biron kishi bilan janjallashib stressga tushsangiz oyog'ingiz ko'p terlashi mumkin bundan tashqari gormonal buzilishlar nasliy moyillik zamburug' kasalliklari oyoqdagi o'sha griboglar ham mana shu ko'p terlashga olib keladi bundan tashqari klimaks davri yoki tomir kasalliklari ham mana shu oyoqning gipergidroziga olib kelishi mumkin shuning uchun ham ushbu ya'ni holatlarni va kasalliklarni davolashingiz kerak masalan zamburug'mi zamburug'larni davolang yoki masalan gormonal buzilishmi garmonlarni o'z joyiga qo'ying do'stlar yoki tomir kasalliklari varikoz bo'ladimi yoki boshqa kasalliklar bilan ularni o'z vaqtida davolash kerak va oyog'ingiz ko'p terlamaydi endi do'stlar ushbu terlashda qo'llaniladigan dori vositalar haqida ma'lumot berib o'taman demak birinchisi bu temirovaya pasta hisoblanadi ikkinchisi formagel uchinchisi borozin to'rtinchisi drisol va beshinchisi esa botoks ukoli hisoblanadi agar do'stlar ushbu dori vositalar sizga naf bermasa sabab boshqa joyda bo'lishi mumkin shuning uchun doimo oyog'ingizni vanna qilib yurganingiz ma'qul va yana bir ma'lumot ushbu dori vositalarini qabul qilishdan oldin shifokor <laughs> ko'rigiga borib oyog'ingizni o'sha terlashini sababini 100% foiz nimaligini aniqlab keyin ushbu dori vositalarini qo'llashingiz lozim do'stlar shunday qilib oyoq terlashda qo'llaniladigan dori vositalari haqidagi ma'lumotlarimiz shundan iborat edi o'zingizni va o'zgalarni sog'ligini asrang salomat bo'ling do'stlar